savollarining navbatdagisi bu reserved keyword nima Reserved bu band qilingan degani keyword esa kalit so'z demak reserved keywordlar biz javaskriptda ma'lum bir narsani yasashimiz uchun ishlatiladigan buyruqlardan bittasi misol uchun o'tgan savolda biz let var const ishlatgandik, edik misol uchun let biz letni xotira yasashdan boshqa hech qanaqa holatlarda ishlata olmaymiz demak var let constarni mana shu maqsadda ishlata olamiz endi bundan tashqari ham reserve keywordlar bor misol uchun funksion demak biz function yasashimiz uchun function degan keyworddan foydalanamiz buni function yasashdan boshqa maqsadda ishlat olmaymiz ya'ni buni o'zini alohida vazifasi bor bundan boshqa vazifa bajarmaydi misol uchun kino ko'rgan bo'lsangiz, men faqatgina ko'k choy yoki qora cjoy damlab kelaman deydi-ku. xuddi shunga o'xshaydi faqatgina bu ko'k choy qora choy damlashadi xolos bundan tashqari misol uchun met degan keyword bor faqatgina o'zini vazifasi ya'ni matematik arifmetik amallarni bajarish uchun ishlatiladi klass javaskriptda op ya'ni object oriented programminglarni ifodalashda mana bu klasslardan foydalaniladi ushbu savolga esa javaskriptni ikkinchi mavzusida variables mavzusida yana ham batafsil tushuntirganmiz agar qiziqarli bo'lsa youtube kanalimizda ko'rishingiz mumkin